Million Jamal Sardori Davron Kabulov millionning yubiley konserti hamda sahna ortidagi muammolar haqida gapirdi. Ayni kunlarda Million Jamalning yubiley konserti dasturiga tayyorgarlik ko'rayotgan Davron Kabulov o'z intervyusida savolga qo'yilayotgan cheklovlar, sahna orti muammolari va bu yilgi dastur haqida ham aytib o'tdi. Xalqlar do'stligi san'at saroyi tomonidan san'atkorlarning savolga qo'yilayotgan e'tirozlar asossiz deya olmayman. Betartib soqol masalasi nafaqat san'at saroyida balki ko'cha-kuyda ham gapirilmoqda. To'g'ri soqol qo'yish har bir insonning e'tiqodi bilan bog'liq masala, ammo madaniyat saroyi tomonidan muayyan me'yorlar qo'yilgan bo'lsa, ularga ham amal qilishimiz kerak. Har bir dargohning o'z qonun-qoidalari bor. Hatto uyimizga kelgan mehmon ham uyimizdagi qonun-qoidalarga amal qiladi. Soqolni faqat dindorlar qo'yadi degan fikrga qo'shilmayman. Ko'chaga chiqib ahamiyat beradigan bo'lsak, soqol musulmonda ham, xristianda ham, hattoki yahudiyda ham bor. Hatto Timotiyning muxlisi ham soqol qo'yishi bu tabiiy hol. Shundan kelib chiqqan holda madaniyat saroyi va bu soha rahbarlari bilan kelishuvga kelinadi degan umiddaman. Masalan, biz bilan xonanda Shohruxxonning 20 yildan buyon soqoli bor. Bu uning imiji hisoblanadi. Hozir sallani desa kallani olib kelib, san'atkorlarning imiji ekanligiga e'tibor bermayotgan ba'zi insonlarning harakatida ma'no yo'q deb o'ylayman. Keyin soqolga bu darajada siyosiy tus berilishini ham xohlamagan bo'lardim, dedi Davron Kabulov. Davron Kabulov million jamoa sardori ekanligidan tashqari konsertning tashkiliy ishlari bilan ham u shug'ullanadi. U nega bu ishni boshqalarga topshirmasligini ham sababini aytdi. Boshqa inson siz nima xohlayotganingizni bilmaydi, keyin tashkilotchi ijodkordek jon kuydirmasligi ham ehtimoli ham bor. Ammo kelasi konsertda boshlab qog'ozbozlik ishlarini boshqa yordamchilarga topshirishni reja qildim. Shunda sahnada ko'proq ishlashimga imkon bo'ladi, dedi Davron Kabulov. U Xalqlar do'stligi san'at saroyining ijara xarajati keskin oshirilgani va xarajatlarni qoplash qiyin bo'layotgani ham aytib o'tdi. 2021-yilda saroyning bir kunlik ijarasi 25 million so'm edi. 2022-yilda ijara narxi 40 millionga oshirildi. Hozir esa bu narx 65 million so'm deb belgilandi. Deyarli 1,5 yil ichida ijara narxi 2 barobardan ham ko'proqqa oshirildi. Ammo tashkilotchilar biletni oshirgani yo'q. Agar shunday qiladigan bo'lsa, jabrini oddiy xalq tortadi. 1-2 kun konsert beradigan ijodkorlar muxlislarim biletni amallab olishadi deb o'ylashar. Ammo 10 kun konsert beradigan konsert tashkilotchilarida bu jarayon juda qiyin kechadi. Saroy ijarasidan tashqari soliq dekoratsiya, chiroq, ovoz kuchaytirish, uskunalari va aktyorlar gonorarini hisoblaydigan bo'lsak, tashkilotchilar hech qanaqa foyda olayotgani yo'q. Menimcha konsert tashkilotchilariga ozgina yengillik berish kerak. Mana o'zbek kinosini obdon cho'ktirib, achinarli ahvolga olib kelishdi. Va bugungi kunda tomoshabinni kinosaroylarga qaytarish uchun million-million mablag' sarflashyapti. Konsert tomoshabinlarni ham saroylardan uzoqlashtirmay, tashkilotchi va ijodkorlarga yengillik berish kerak. Yashirmayman, foyda tugul zarar bilan chiqqan konsertlarimiz ham bor. Chunki konsert berish ham bir tavakkal. Unda foyda olish yoki zarar ko'rishni oldindan bilib bo'lmaydi, dedi Davron Kabulov. Ijodkor bu yilgi konsertda kimlar ishtirok etishi va tayyorgarlik jarayonlari haqida ham gapirdi. 10 yillik yubiley konsertga jiddiy tayyorgarlik ko'ryapmiz. U har galgidan boshqacha bo'lishi aniq. Bir sirni ochishim mumkin. Bu sahnada 120 dan ortiq ishtirokchi chiqadi. Balki eski tarkibdagi ijodkorlar ham ishtirok etishar, deydi Davron Kabulov. Ha, aytgancha, bu yilgi konsert 14 mayga qadar cho'zilishi e'lon qilindi.